Voy bu, yasan tusan qilib qayerga otlanyapsiz, dadasi? Bir kambag'al yigitga yordam bermoqchiman, xotin. Hech tinch o'tirmas ekansizda, a, dadasi? Men ichkarida bo'laman. Birozdan so'ng siz ham ortimdan kirib Qosimboyga omonat qoldirgan pulimni qaytarib bering deysiz. Xo'p, bo'ladi. Kelishdik. Keling, muhtaram zot. Nima xarid qilmoqchisiz? Bunaqa mollar o'zimni do'konimda ham tiqilib yotibdi. Oldingizga boshqa yumush bilan keluvdim. Xo'sh, qulog'im sizda. Men 100 tuyalik savdo karvonining xo'jayiniman. Ertaga olis yurtlarga safarga jo'nayman. Shuning uchun 2 sandiq oltinimni sizga omonat qoldirsammikin deb o'ylab qoldim. Juda to'g'ri o'ylabsiz, taqsir. Menga bemalol ishonavering. Oltinlaringizni ko'z qorachig'imday asrayman. Assalomu alaykum, taqsir. Bir hafta oldin sizga 100 tanga omonatni ishonib qoldirgan edim. Endi men qishloqqa qaytishim kerak. Siz o'sha men bergan omonatimni qaytarib bersangiz, men qishloqqa qaytardim, taqsir. Ol pulingni. Rahmat sizga, taqsir. Bu yaxshiligingizni unutmayman. Barakalla. Chindan ham siz juda halol odam ekansiz. Men borib oltin to'la sandiqlarimni olib kelay. Tezroq bo'lib qoling. Bo'ladi, xo'p. Vaqt ketmasin, a? Tag'in ketib qolmang. Hech qayoqqa ketmayman. Rahmat sizga. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Omon bo'ling, birodar. Rahmat. Xayr, amaki. Xayr. Sandiq oltin, 2 sandiq oltin. 2 sandiq oltin, shuncha pul a. 2 sandiq oltin. 2 sandiq oltin.